Assalomu alaykum aziz do'stlar, ya'ni Video Next muxlislari. Mana bugun sizlarga bir o'yin haqida internetda juda ham bir mashhur bo'lib ketgan. Mana shu o'yin haqida ozgina sizlar bilan qisqacha bir video rolik tayyorladim. Ya'ni bu o'yinda o'ynasangiz, siz internetda daromad olishingiz mumkinligi haqida juda ham ko'p yozib o'tishgan. Lekin biz hozir shu kanalimizda shuni ya'ni tekshirib ko'rishimizda nima qilgan holda amalga oshirilgan holda bir tekshirib ko'ramiz. Rostdan ham bu pul to'laydimi? Demak, sizlarni pulinglarni o'zinglarni cho'ntagingizga asragan holda shu videoni mazmunini chiqardim. Demak, bu videomiz nomi Puppet Town degan o'yin. Bu o'yinda demak, hozir tekshirib ko'ramiz. Agar o'yinda misol uchun siz 10 monet ya'ni tanga yig'sangiz, u 10 dollarga teng. Tak, hozir bu o'yinga kirib ko'ramiz albatta. Mana men bu o'yin. Bu yerda bu o'yinga hozir kiramiz. Hozir ma'lumotni shu o'yinga nisbatan ozgina qisqacha ma'lumot berib o'taman. Puppet Town, demak bu yerda siz oddiy pul, mana bu pasaytirishga harakat qilaman ovozini. Demak, o'zi sizga o'zi pulchalarni misol uchun 77 xuddi bir matematik yo'nalishida 24 gacha, mana bu 24 gacha olib borishingiz kerak. 24 gacha bularni har bittasini yig'ib chiqasiz. Misol uchun 10 ga 10 raqamli kuchukchani 10 raqamli yo'q qilsangiz 11 bo'ladi va xuddi shunga o'xshagan mana bu yerda 20 mana bu sovg'alarni aytsangiz sizga avtomatik podarkalar. Lekin mana hozir man 20ta 24ta urgundek kuchukchani yig'dim. Mana hozir man уже to'g'risini aytsam 4 kundan beri o'ynayapman. Lekin man hozircha 15ta kuchukchagacha sizga moneta har kuni bonusini beradi. Lekin oxirida 9 3'ten yolu oturmayaptı. Ucu 4'te 5'te kutu oturttum. 9 3 tangadan başka bir yer mi yaptı? Bütün masayız dostu bu neri yani? Demek ki 24 demekçe siz anca vakti yedir. Yani 6 saatle 5 saatle bu oynayan vaktilerim burada. Lekin umumen 9 3'ten hoş etkeni yok. Bu birinci umumen hoş etkeni yok. Yani yozib qo'yishgan mana iPhone ga ham kirib o'tamiz. Mana bu yerda ham xuddi matematik ravishda juda ham bir pishiq ishlangan. Misol uchun har bitta mana bitta bonus beradi. Har kuni kirsangiz mana ko'ryapsizmi? Boshida siz qiziqtirish uchun mana tepadagi 3ta 5ta iPhone ga hammasiga tushaveradi. Oxiri urgun oxiriga yetib kelganingizdan keyin mana pastdagi pul, ya'ni tezlik, mana bu sovg'alar bu o'yin uchun 1 tenga qimmat. Bular umuman har aylantirganingiz faqat mana shu 3 tasi tushaveradi. Keyingi misol uchun aylantirmoqchi bo'lsangiz, как вывести прибыль без комиссии с AliTrade? Для внесения депозита mana shu videoni ko'rib chiqishingiz kerak. Bu video 25 sekund, 1 minut, 30 sekund bo'ladi. Hozir bu videoni o'tkazib yuboramiz. Mana video tugadi. X'ni bosamizda yana bizga bitta imkoniyat berdi. Hozir yana xuddi shunaqa pastdagi 3 tasini tanlaydi. Boshqa iloji yo'q. Oldindan aytaman, ko'ryapsizmi? Shuning uchun bu o'yinga ishonib qolmanglar. Bu o'yin umuman sizni vaqtingizni oladi, hech qanaqa yutuq bermaydi. Hattoki 1 soatda 1 soatda 10 dollar ishlashi yozib qo'ygan. 1 soatda o'ynasangiz 10 dollar ya'ni sizga beradi. Mana bu yerda bonuslar ham 1 tiyin. Eng qizig'i bu o'yinda misol uchun pul o'tkazish qatga pul o'tkazsak bo'ladi. Misol uchun agar mabodo 10 dollar bo'lib qolsa, men bu o'yinni sizga maslahat bermayman. O'ynashda prosta bu yerda yolg'on ko'p ishlatilgan. Shuning uchun do'stlar sizlar aldanib qolmanglar deb shu videoni chiqardim. Bu oddiy o'yin. Ya'ni bu o'yinni o'ynasangiz sizga pul beradi. Mana bu yerda men уже necha marta harakat qilganman, hali 1 sent ham
Misol uchun menga bergani yo'q mana. Ko'ryapsizmi, 1 sent ham bergani yo'q. Endi asosiy narsa bu nima? Asosiy narsa mana qarang, pulni nimaga o'tkazishingiz kerak. Pul juda zo'r. Pul 10 soatda o'tar ekan, ya'ni bu 1 kunga yetmayapti. Yarim kun ichida sizga pul o'tkazib beradi, ya'ni kashlugingizga. Afsuski, bu o'tkazish puli PayPay degan kashlug dasturi orqali bu O'zbekistonda umuman mavjud emas. O'sha PayPay PayPay kashlugi chet elda rivojlangan davlatlarda Rossiya, Fransiya, Germaniya, Angliya, Amerika shunga o'xshagan joy. Bu o'yin o'zi amerikanski o'yin. Amerikanski o'yin bo'lgani uchun siz prosta mana shu o'yinga qiziqtirib qo'yadi. Menimcha bu yerda mana qiziqtirib qo'yadi, lekin vaqtingiz oladi. Oddiy misol uchun magazinga kirsak, qarayman hozir 24 ta kuchukchalarni yig'dim. Mana bu 20 bo'lsa 1 2 3 4 mana shu 24 ta kuchuk. Bunga o'xshagan qancha kuchukchalarni yig'ishingiz kerak? Men sanab chiqdim. Yetib bu yerda 60 ta kuchukcha bor. Menimcha bu 60 tadan keyin menimcha shu 10 dollarni ham bir o'ylab ko'rsa kerak. Shuning uchun mana shu YouTube'da juda ham ko'p shu o'yinni reklama qilishyapti. Umuman ishonib qolmaydi. Mayli, bo'pti 10 dollar tushdi deylik, 10 ta monetani yig'dik, lekin pul o'tkazish mana qarang, PayPayda, Amazonda, Google Payda. Uchalasi ham O'zbekistonda hozircha mavjud emas. Shu. Shuning uchun do'stlar, aldanib qolmanglar. Bu videoni maqsad shu, mana shunaqa internetda har xil o'mag'ir saytlarni reklama qilishidan men shu narsani oldini olyapman. Albatta bu bu o'ynab ko'rib, tajribadan o'tkazib va keyin video qo'yishga harakat qildim. Prosta vaqtingizni o'tkazish uchun o'yinlar bu yerda sizga pul berishi juda ham qiyin. Menimcha men statistiklarni o'ylab chiqdim. Hamma o'yinlarni yutganingizdan keyin ham sizga 10 dollar to'g'ri bersa kerak. Mana bot 1 soatdan beri o'ynayapman, lekin hali ham bir mana shu 9-3 monet uju menda uju 5 kundan beri turibdi. 5 kun orada 1 soatdan o'tiraman, lekin hech qanaqa 1 sent ham tushgani yo'q. Bu Lahatron deb qopolchasiga aytsak, Lahatron. Shu videoni ko'rsanglar, do'stlaringizni boshqalarga ko'rsanglar, bu o'yinga ishonib qolmanglar. Shu razrabochi ishlagan bu prosta o'yinni qiziqtirib qo'yishadi. Pastki o'yin 90% o'tganingizdan keyin sizga misol uchun 10 ta monetani berishi ham mumkin, lekin men hali 100% chiqimda 10 ta moneta bergan ko'rmaganman. 100 ming so'm uchun siz 100 ming so'm shu 10 dollaringiz 10 dollar uchun mana shu o'yinni pul yutishingiz kerak bo'ladi. Agar shunda ham agar sizni shortingizga 10 ta moneta bersa, buni ham o'zincha ko'p pravilalari bor ekan. Lekin iPhone yutishni даже orzu ham qilmang. Chunki bu yerda hech qanaqa iPhone yutish imkoni yo'q. Juda ham bir pishirishlangan. Do'stlar, agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, kommentariyalarga qoldiringlar. Kim shu o'yinni o'ynagan bo'lsa, kommentariyalarga yozib qoldiringlar. Bu videoni olishdan maqsad do'stlar, sizlarni pulingizni shu qanaqadir o'yinlarga sarf qilmasligingizlarni. Bu o'yinda hech qanaqa pul sarf qilmaysiz, lekin vaqtingiz, vaqt bu puldan yuqoriroq yuradi. Shuning uchun ixtiyotliroq bo'lib yuringlar do'stlar.